an'anaga muvofiq anjumanimizni Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Ash-shamsu wal-qamaru bi-husban. Muqaddas Islom dini rivojiga munosib hissa qo'shib kelayotgan siz azizlarimiz, ulug' allomalar yurti O'zbekiston zaminida buyuk muhaddis Imom Termiziyning bevafo merosini o'rganish va tadqiq etish e'tirof etilgani ul zotning hadislar to'plami eng mo'tabar manbalar qatorida tilga olinishi islom ummati bu mumtoz siymo oldida doimo ta'zimda ekani bu fikrni yaqqol tasdiqlaydi. Sog'lom diniy qarash asosida tarbiya qilish tobora dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Keng ishga xizmat qiladi. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, shu o'rinda